Chiqamiz vaqt topib. Sanlarga o'xshab 24 soat o'tira olmaymiz. Chunki biz gadoy emasmiz. O'zing bilan bizni aralashtirma. Mani hech kim majbur qilgani yo'q, qilmaydi ham. Majburlaganga 15 yil beryapti hozir O'zbekistonda. Ебанашка, monetingni ishlat. Faqat ishtoningni ichidagi qorayib ketganni ishlatavermasdan. O'lsin u qorayib ketgan 15 yoshidan beri yeydi u. 15 yoshdan beri yeb ham to'ymasa o'lsin. Qorayib ketgan klitr osilgan. U janavar hayron bo'lgan, u bu man kimni ikkita oyog'ini orasiga tushib qolganman, bu nima balo edi deb u bechora Laylosi hayron. O'la, o'la, shunchaligim beshinni bo'lmay o'la. Ha, o'la, sanlar ha. Bu bechoralarni olmaydi ham bironta erkak, normal erkak bir mahramiga-ku bir qisib o'tirsa, bir normal man мужик man degan bir erkak olsa ekan, bular qisib o'tirsa, ye, shunikini yeb. Olmaydi hamda bularni bir normal erkak. Qanaqa матка deydi? Beshinni матка da hadis. Ne o'lib ketsin iloyim. Ha deb yeyveradi, ha deb yeyveradi bu sog'ona. 15 yoshdan beri yeydi. Bittani desa o'ladi deydi. A bittaga ham qanaqa qilmaydi bular. Boya ko'rdinglar ekan u Mama Rozasini. Запись ni eshitdinglar-ku. Bitta mani deysizmi? Bitta mani deysizmi deb aytadi WhatsAppdan. Onangni amini deyman. Bitta sani demayman deyapti-da, то есть bu bittalar xohlamaydi bular. Bular har xilini yeb o'rganib qo'ygan. Turli tuman зелёный, sariq, qizil svetofor bular. Svetofor, keyin anavi xameleon bular, xameleon. Qizil, sariq, yashil, ko'k har xilini xohlaydi. Bitta bilan qanaqa qilmaydi bular bittaga. Ha, 10 ta. 10 ta bo'lsa o'rni bo'lak deydi, ha, to'ppa-to'g'ri. 10 ta bo'lsa o'rni bo'lak deydi. Aytibdi-ki boya, kim og'ziga olmagan, hamma og'ziga olgan. Voy, hammani nomidan gapirib yubordi.